Obunachilarimiz, bugun kayfiyatlar a'lo. Sizda qo'llab-quvvatlab, поддержка etib, Sardor брат deb turib, bugun obunachimiz 25 ming bo'ldi. 25 ming obunachimiz. Ko'rilib, bir oyda shunday turib ko'rib, layklanib bosib tursa, 3 million 100 oldi. Просмотр 3 million 100 bo'ldi obunachilarimiz. Shularni ichida bizani shu kecha gündüz uxlamayın, uyqusi qochsa, shu Sardor брат ni ko'raman deb ko'rgan videosini ham qaytadan keyindan qaytarib ko'rib o'tirgan obunachimiz yine yanımızda bugün. Assalomu alaykum, nechiksiz? Sağlıkla selamı. Uykular kaçıp turibmi? Yine işini başladık, ahiri geldik yine yanınıza. Bu obunachimizdan bir qisqacha ma'lumotni eshitamiz. Qani, nima dedi, ya so'kadi, ya yaxshi dedi, endi bilmasak. Assalomu alaykum, obunachilar. Yine Sardaramızın işini görüp, Merani görüp, yine menem çağırıp, tandır kurduratırma. O aydın Xudo xolasa, yine tandır qurish nesi gitib turibdi. Jarayoni. Hava jarayoni. Rahmat shu akamiz. Shundan geldilar yine İsmoil Esham degan yurtga elata. Rahmat, shu ishine rivoj bersin. Hava, endi Xudo xohlasa, tandirimiz ham bir oydan chiqsa, Xudo xohlasa. Xudo xolasa, bizani epimiz bo'lsa- bir yil ichida kelsa ko'rsa, javob beramiz. Unda hech Xudo problema yo'q. Gapim biza javob. Shunchalik biza aytib turmoq, obunachilar ko'radi. Ya buna bu mahalladan beri bir ko'rib, shunday kommentariyani yozadilar. Hali bo'lmadi. Bo'lsa ham endi bo'ldi. Ham bir o'zlarimizni deb tutibmiz. Bir yarim endi Xudodan bo'lgan vaziyatni to'g'rilab turibmiz. Banından bo'lsa, bemalol men o'zimga chiqinglar, kommentariya yozish shart emas. O'zimga прямо chiqsangiz, telefon nomerlar ekran lampasida turadi. Sardor брат, işte shunday tandir oldim falan yerda desam, ma toshni yodimga tushadi, boraman, tandirni ko'rib, bundan tamom. Kesak bersa, o takdir onda ichat tiksa, tandirni Javob. ko'rib, ondan javob. Bo'ldi, tamom. Shunda qo'llab-quvvatlab turaverasizlar. Ertangi доставка miz 4 kun beruni bo'ladi. Obunachilar, loylarimiz bir kun burun qarilib turishi kerak. Bu tandirimiz qiyshiq tandir bo'ldi. Hozir sim burg'isini beramiz, 3 yeridan karishni ustidan. Bunga 120 karish ketadi. Tandirimizga bu qiyshiqroq bo'lgandan keyin dik bo'lsa, 100 karish ketadi. Telefon uraverasizlar, telefon qilasizlar, tandir kerak bo'ladigan bo'lsa, shu xizmatlarimizni befarq bo'lmay, layk bosib, aka-ukalarga jo'natib, kanalimiz yangi bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. И YouTube kanalini ham joylashtirib qo'yatirmiz. Sardor брат YouTube kanalini o'tinglardan obuna bo'lib qo'yinglar. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Layk. Layk. Qo'shib bering.